Assalomu alaykum aziz obunachilar, 7 million tayyor bo'lgan televizorlarimizni ko'rishingiz mumkin. Tek yonida dekorativniy shkafi, tagida barlari, hammasi yaxshi narsa, mexanizmlarni yaxshidan qo'yilgan и germanskiy laminatdan bo'lgan Eger firmani. Hop, dekorativni o'zini ustalari bor, uni отдельный, lekin bu yog'ini biz mebelda 7 million tayyor bo'lgan. Endi bu yoqda shkafi bor. Ushbu shkafni bir pogona metri 3 million 500 mingdan chiqadi. Germanskiy laminat Eger firmaniki. Oshira-moshilalari ham yaxshilanib qo'yilgan. Bu yerda ancha mehnat qilingan, charxlari ham, nimalari ham to'g'ri keltirilgan, liniyalarni ham. Bu yerda mana kargo mexanizmli roliklarimiz bor. Va bu yerga перевозка qilib berdik. Mana мягкий zona qilib, xudo xohlasa chiroyli qilib. Va tepasidan mana foydalansa bo'ladigan qilib joy qilib berdik. Katta qilib. Kimga shunday xizmatlarimiz kerak bo'lsa, bunlarni ko'rib qo'yinglar. Kimga shunday xizmatlarimiz kerak bo'lsa, ekrandagi nomerga aloqaga chiqa olasizlar.